2-3 yildan beri eklerlarni aynan shu retsept bilan tayyorlayman. Har doim o'xshab, shunaqa бомбочка bo'lib chiqishadi. Bugun sizlarga ham shu retseptni ko'rsatib beraman. Suvga saryog'imizni solib, ketidan tuz solamiz. Saryog'imiz suvda butunlay erigandan so'ng unni solib, yaxshilab aralashtirib turamiz. O'rtadan pastroq olovda yaxshilab shunaqa aralashtirib, tegi bilan pishitib olishimiz kerak. Keyin sovib olgan massamizga bitta-bittadan to'rtta tuxum chaqamiz. Har bitta chaqilgan tuxumdan so'ng yaxshilab aralashtirib, silliq massa holatiga keltirib olamiz. Tayyor bo'lgan massamizni кондитерский мешок ka solib, pergament solingan listimizga xohlagan shaklimizda qilib chiqazib olamiz. Agar sizlarda кондитерский мешок yoki насадка lar bo'lmasa, bemalol qoshiq bilan ham bu ishlarni qilsanglar bo'ladi. Shunaqa uchli-uchli bo'lib qolgan joylarini qo'limizni ozgina suvlab yotqizib chiqamiz va qizib turgan duxovkaga ularni yuboramiz. Endi esa pishib chiqqan eklerlarimizni yaxshilab sovutib, kremini tayyorlab olamiz. Bu uchun заварной krem yoki qaymoqli kremdan foydalanishingiz mumkin. Kremimiz tayyor bo'lgach, uni ham кондитерский мешок ka solib, eklerlarimiz ichini to'ldirib chiqamiz va ustini xohishga ko'ra bezatamiz. Retseptini esa to'liq описание da yozib qoldiraman. Retseptni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab qo'ying.